O'sha Mannonboy rahm qilmaganida yurardik hozir. Sarson sargardon bo'lib. Sizda g'urur bormi? Qachon g'ururingiz uyg'onadi? Mannon akaga aytib, jazoini berdiraman. O'sha kunchaguncha iltimos, meni tinch qo'ying. Shantajlarni bu yerda olib o'tirsiz, qabul qiling. Mannondan juda ham qo'rqar ekansiz. Men yolg'iz qolmoqchiman. Menga qara sen, uni buni qo'y. Qizlarim qayerda? Endi qizlaringni ko'ra olmasang kerak. Hech narsa ichmayman. Yo'q. Achchiqqina choy ichsang, xovringdan tushasan. Mana buni olib qo'y. Bu nima dadasi? Agar menga bir nima bo'lsa, hammasi o'z aybi bilan bo'layotgan bo'ladi. Nima qilib qo'yding, Abroxo'ja? Bir ikki pochka tovar yo'qolib qolsa, umuman sezilmaydigan joy ekan. Joningizni xatarga qo'yib o'g'irlayapsizmi? Demak, bu sizga halol. Haqiqiy muhabbat toshni ham eritishga qodir. Shu vaqtgacha erimadi-ku. Shunga o'xshagan laychalarni oldi hurmatimni saqlash uchun qarorimdan qaytmayman. Ja, laycha deb haqorat qilishingiz shart emas, aka.